Taqdir. Qaysi тупой mani mashinamni orqasiga mashinasini qo'yib ketdi? Kim beradi bunaqa тупой larga права? Bo'ldi, bo'ldi, hozir boraman. 5 minut ko'chara bo'laman. Allo, taksi kelyapsizmi? Kech qolyapman. Mayli. Man buni shunday qoldirmayman. Damini chiqarib ketaman. Xudodan topganing shu bo'lsin, san iflosni. Ibi, mashinam damini chiqaryaptimi? Ey, chiqarmang damini, nima qilyapsiz? Singlim, siz taksi chaqirgandingizmi? Ha, man chaqirgandim. Ey, mashinam damini nimaga chiqardingiz? Mashina orqasiga qo'ymaslik kerak edi. Battar bo'l, haydang aka. Ha, zerikma, tog' tog' bilan uchrashgan ekan. Hali qo'limga tushasan-ku. Qanunimni damini chiqarib ketgan qizcha-ku. Hozir so'zlayman seni. Endi o'zingdan ko'r, mana sen. Battar bugun. Balonni damini chiqarsan shunday bo'ladi. Holi ko'rishamiz san bilan. Yo'q, rost hech qaysi qiz bilan gapirmaganmisiz? Nima qilaman sizni allatib, faqat sizni deganman. Iye, ana u bachcha-ku qizchasi bilan o'tiribdimi? Hozir so'zlayman. Farruh aka, bu kim? Menga xiyonat qilib yuribsizmi? Man-ku mayli, bachamizni o'ylamadingizmi? Ulug' aka, ayolingiz bor ekan, mani aldab yuribsizmi? Ah, ahmoq. Rushana, siz meni noto'g'ri tushundingiz, to'xtang. Xudodan topganing shu bo'lsin, battar bo'l. 3 oydan so'ng. Alo, ona, aytgan joyingizga 1 soat bo'ldi kelganimga. Yo'q-ku aytgan qizchangiz. Jonim bacham, Ha? qutga voz keladi. Yaxshi. Yana shu shilqim bachcha-ku. Bu nima qilyapti bu yeri? Ye, o'zlari-ku. Ha, qaysi sho'rpeshona bilan uchrashuvga chiqdingiz? Siz emas, har holda sizdaylar bu so'zimga qulcha qilib olardim. Ey, men erkakman. Hayotga ayol kishiga qul bo'lmayman. Alo. Ha bacham. Ona, qizchani oti nima dedingiz? Zara edimi nima balo? Zara. Alo ona, ana u bolani oti nima? Shahboz. Shahboz? Men qarang, Shahbozman. Mabodo siz Zara emasmi? Ha, ismim Zara. Ha, endi nima deysizlar? Taqdirdan qochib qutulib bo'lmay ekan. Baribir qul qilaman dedimmi? Ismi yana Zara.